Aziz yurtdoshlar, mana dori berish arafasidaman. Bismillah. 30 gram shu doridan qo'shamiz. 20 litr suvga. Mana. Shu apparatdan har bitta uyga kerak ro'zg'orga. Juda ham yaxshi apparat. Mana. Bu yerda knopkasi bor. Shuni bosasiz. Mushkulingizni oson qiladi. Bu yoqda zaryadnik joyi bor. Bu yoqda zaryadkaga qo'yib qo'yasiz, bir 3-4 soatda to'ladi. Juda ham yaxshi apparat. Mana. Mana aziz yurtdoshlar. Mana shunday sepiladi dori. Bargdan oziqlantirish. Obuna bo'lib like bosib qo'yamiz videoga. Bizning kanalda montaj yo'q. Qanday tushirsak shunday internetga qo'yib yuboramiz. Hammaga kattakon rahmat. Obuna bo'lib qo'ysangiz har kungi videom har kun sizda chiqib turadi. Oldindan kattakon rahmat.